Barchangizga yaxshi ma'lum, Otabek Sattoriyev ishiga oid ishi atrofida advokatlar o'rtasidagi bahs-munozaralar keyingi paytda ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p muhokama qilinyapti. Sizlardan so'raladigan narsa, biz o'sha advokatlar o'rtasida hamjihatlikka, hamfikrlilikka, o'zaro hurmat-e'tiborni shakllantirishi doim tarafdor bo'lganmiz. O'zbekiston Respublikasi Advokatlar palatasi rahbariyatining hududiy boshqarmalarini barchasini Toshkent shahri, Surxondaryo viloyati, Farg'ona, Samarqand bo'shdan qat'i nazar barchasini pravart maqsadi advokatlar o'rtasidagi o'zaro hurmat, o'zaro e'tiborni shakllantirish. Ko'ngillarga olmaysizlar, noto'g'ri tushunmaysizlar, prosta yuz berayotgan hodisani noto'g'ri talqin qilinishi, har xil baho berilishi oqibatida advokatlar o'rtasidagi oddiy ishchanlik muhitidagi tortishuv ommaviy axborot vositalari ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri talqin qilinyapti. Shu munosabat bilan har bir blogerdan, har bir ijtimoiy tarmoqda faoliyat yuritadigan shaxsdan, jurnalistdan, ommaviy axborot vositasi vakillaridan, qolaversa sudlanuvchi va jabrlanuvchilarning yaqinlaridan, umuman shu ishga befarq bo'lmagan shaxslardan, foydalanuvchilardan shu iltimos qilib so'rardik, talab qilardik, advokatlar o'rtasidagi munosabatlarni sharhlashda, advokatlarning o'zaro munosabatlaridagi ish jarayonidagi pozitsiyasiga baho berishda xolisona yondashuv bilan talab qilgan bo'lardik, so'rab qolgan bo'lardik. Binobarin buni oqibatida shu 2-3 nafar advokatimizning o'rtasida kelishma boshlangan, tushunmovchilik paydo bo'ldi. Yana bir narsani e'tiboringizga yetkazaman. Kecha Kamkasb bilan birin ishtirokida bu narsani ijtimoiy tarmoqqa joylagandik. Yana bir bor bayonot berishi lozim topdik. Kecha o'sha Surxondaryo viloyati va Toshkent shahridan tashrif buyurgan advokatlarimiz o'rtasidagi kelishmovchilik muhokama qilindi. Har bir advokatimizning ijobiy, salbiy hislatlari birgalikda muhokama qilindi. Va advokatlarimiz o'sha 2 nafar opamiz Surxondaryo viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan va Toshkentdan taklif qilingan tashrif buyurgan Umidjon Davlatov o'rtasidagi kelishmovchilik bahs-munozaraga sabab bo'lgan holat barham topdi. Barchalardan shu ishga befarq bo'lmagan barcha shaxsdan so'rardim, advokatlarni kasbiy faoliyatini amalga oshirishdagi xatti-harakatlarni muhokama qilishdi, bir ommaviy e'tiborga yetkazishda xolis bo'lishinglar. Shu bilan birgalikda advokatlarga hamkasbini xatti-harakatga doir savol bermasliklariga. Bizning advokatlarimiz hamkasbini xatti-harakatiga doir savollarga javob bermaydi, buni har birlari yaxshi bilishadi. Mening murojaatim shundan iborat edi, Ahmad akam qo'shimcha qiladilar, faqat aytib yurmaysizlar, o'tirgan holda javob berishga sabab ozgina bet oyoqlarda kasallik bor ekan. Shu jumladan yaqin qarindoshlar, advokat yollash huquqingizlar. Istalgancha advokat yollanglar, faqat advokat yollashinglarni xolisona tushuninglar. Sababi shunday baholanyaptiki, advokat gijgijlayapti, mendan voz kechishyapti yoki u unaqa gap ketkizib bormaydilar. O'zbekiston Respublikasidagi har bir advokat, bu bizni advokatlar palatasining pozitsiyasi shundayki, O'zbekiston Respublikasidagi har bir advokat o'z ishining mohir ustasi. Surxondaryodagi ham, Farg'onadagi ham, Toshkentda ham hammasi professional advokat. Faqat iltimos, ikki tarafda barikadani ikki tarafga turib olib, kimdir bu tomonning manfaatiga mos keladigan, kimdir bu tomonning manfaatiga mos keladigan savollar berib, nima bo'ladi, ana vaziyatni izdan chiqazadigan savollar bermaydi. Hammamizni, barchamizni pravart maqsadimiz adolat sudlov haqiqat. Lekin shu haqiqat yo'lda xolis bo'lishingizdan so'rab qolardim. Advokatlar o'rtasidagi munosabatlarni advokatlar palatasi hududiy boshqarmalari va advokatlarimiz mustaqil baho beramiz. Sizlardan faqat iltimos, advokatlarga ishga taalluqli savol beringlar, advokatlar bilan munosabatlarini mushohada qilmanglar. Hammanglarga rahmat, vaqt ajratganingiz uchun. Ishlarga omad, hammaning faoliyatiga rivoj tilayman. Rahmat.